Assalomu alaykum hammaga. Mana hozir Nexia bir mashinamizni skurga tushlar qiyin zakniga korpusda mashina qo'yishgan. Hozir mashina sifatida. Umuman tekinga o'rgatib qo'yaman. Do'stlar, hozir mana Nexia 1-2larda skori og'irroq bo'ladi. O'shani hozir sizlarga yengil qilishni ko'rsataman. Mana bu bitta shpris bilan kuzatib turinglar. Mana bu yerda skorda o'qini, bu skorda o'qotgan bo'ladi turba. Mana shuni yog'lab olish kerak bo'ladi. Skorda kirib chiqishini bilan yog'lab turib, mana shu holatda o'ynab yuborilsa, hozir egalariga shunaqa beraman desam, bunaqa gapmi deyishyapti. Hozir ko'rishsinchi nima deyishirki. Qani o'zgardimi? Yaxshimi yo? Yaxshi. Endi o'tatib bitta skorlarni tekshiringchi. Mana hozir ko'rdilar, mana shu mashinada zatniga urganda, birga urganda og'ir edi, zatniga urganda g'aqqilay turadi. Hozir o'sha tovushlarni yo'qotib, skurlarni yengil qilib berdik. O'zi bu holatda обязательно korobga tushirish kerak, mana bu narsani almashtirish kerak bo'ladi. Lekin biz shunaqa yo'lini topganmiz. Agar korobgani tushiradigan bo'lsalaring, kami $100 rasxod chiqadi. Agar almashtirganlar bo'lsa biladi. Mabodo agar shunaqa holat bo'lsa mashinalaringda Lacetti, Nexia 3, Gentra, Nexia 1-2 mashinalarida mana shu holatda regirovka qilsalaring, skorlaring silliq bo'ladi.